2000 puli borga 6 oyga. Kelishaveramiz. Yo'qni kelishlar. Variantga ham beriladi. 5000 6000 puli borga? Ha, bo'ldi, 1.5 ming kami bor. 1988 yılda ishlab chiqarilgan Mercedes Benz 4000 puli borga variantga berasiz. 6000cha, ha? 2.5 mingga Nexia 2, 2012 yılda ishlab chiqarilgan Malibu obunachilarimiz iltimoslariga binoan maxsus ravishda. 2.5 ming puliz bo'lsa 6 oygacha beryapsizmi? 6 oy, xohlasangiz 1 yilgacha shu berasiz. Variantga ham berasiz. Variantga berasizki, bir 3000 puli borga bir 5-6 oygacha berasiz. Vohadan variantga so'raganlarga berasizmi yo'qmi? Vohadagilarga ham berasiz. 8000 kami bor, variantga berasizmi? Kelishtirib 84.5. 84.5. Voy, katta o'tvordingiz. Qancha qildi bermadingiz? Bo'lishimi? Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, barcha-barchalaringizga juma yomon muborak bo'lsin. Kuzatib borayotganingiz Moddiy media hamda Kamina Suhridan turganimiz. Bugun Andijon mashina bozoriga keldik va sizlarning iltimosingizdagi avtomashinalarni imkon boricha ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Bugun sog'liq tomonlama birozgina muammo bor. Shu sababli avtomashinalar kamroq bo'lib qolsa bizdan uzr so'raymiz sizlardan. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom eting. Videorolikimiz yoqsa albatta like bo'lsin. Hurmat bilan Zuhriddin Turg'unov hamda Moddiy media kanali. 2014 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt. Qadrli do'stlar, kraska orqa tomonda ozgincha petno bor ekan, borib ko'rsataman hozir. Pozitsiya 3 reduktor, motorlari a'lo darajada. 3-chi pozitsiya bo'lsa, holatini o'zingizlar bilasizlar, konditsioner Atlanta akkumulyator. Metani yo'qmi aka bunda? Magic Apple mi? Yani 123.000. Ne çihol polik. Temir mi bu metan? 90 tali temir metan. Charchaganim uchun bir ikkita xatolar bo'lyapti, ko'ryapsizlar. Ozgina ekanmi sotib? Sog'liq tomonlama muammo bo'lganligi uchun shuning uchun to'g'ri tushunasizlar. Qani aka kelishtirib ayting aka, tezda sotaylik aka buni. Ayting, kelishtirib ayting. Yo'lda qilib. 8.5 ming. 8.5 ming kami bor. 14 ga jichcha qimmat aytyapsiz. Kelishtirib ayting jichcha. Kelishtirib 84.5 ming. 84.5 ming. Voy, katta o'tvordingiz. Qancha qildi bermadingiz? Hozir keldingiz, hali so'rashgani yo'q. Xo'p, variantga berasizmi? Faqat naqd pulga. Olib sotamiz dehqonmi? Bo'ldi, xo'p, nomerni ayting. 99lik 607 06 42. Sog' bo'ling. Qadrli yurtdoshlar, sizlarga Moskva, Sankt-Peterburg va O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha yo'lovchi tashish xizmatini yo'lga qo'yganligini e'lon qilamiz. Agar sizning dokumentingizda muammo bo'lsa, buni ham o'zimiz hal etamiz. To'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun ekraningizdagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. 2017 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz, kraska toza. Toza. 2 yevro. Pozitsiya 2 yevro, xo'p, mana konditsioner. Hop. Metani yo'q? Propan. Propan. Bu ABS tormozlarmi bu? Ha. Hop. Propan nechtalik? Mana do'stlar. Yurgani 61 ming. Ana do'stlar. Qaysiqiga? Propan balon. Zapaskasi bor. Aka nech pul deyapsiz uni? 10.5 ming kami bor. 10.5 ming kami bor. 17 kraska toza. A propan nechtalik edi? Tumaloq 40 ta. 48 talik, ha? Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringiz, variantga berasizmi aka?
Yok, bari bank veriyoruz. Bank kıberişiz mi? Kanaka bu ne dedi? Şu bir kısmı nakul veriyoruz. O gün bank tam yetme yani. Onasını banktan çıkarttık. Kıberilerde, bu oldu ha. Numer zayt veriyor ki? 90'lik. 258 54 49 sağ olun ya ki. Yılı neçe aki? Ayağın iyi geldi. 19 mu aki bu? Ha, 12. Enerji. 11.000 yaptı aki. Ana 11.000 yaptı. 2.9. 4.000 milyon kalas. Biraz çok fazla. Altını 990 torun. 90 tor kilometre. O ortasını açmıyor. Orkasını açıyor ya ki pult de. Orkasını açmayan insan ne yapın? Zapaskalar üyde koyuyor. Mali, mali, mali. Kursat koyuyor. 90 tane temir metan. Ana zapaskal. Ya bu uzun ikimez. Uzun ikimez. Uzun ikimez. Doğru mu? Yap yandı. Geliştirip aydın ya ki bunu. Geliştirip aydın tez rol soptan mı? Ege aşağı 10.000 tepkir oğlu gibi vermeliyiz. Ne şüphel kuldu vermeliyiz? 10.300 gibi vermeliyiz. 10.300 gibi vermeliyiz. 11.000 kama var. Doğru mu? Yap yandı. Kobold. Telefon numarız? 91-605 77-76 Variant kibiraz mı? Yok. Fakat nakli yazı. 2018 yılında işler çıkarılırken kraski hasta o zaman ki? Kraski hasta o zaman torun çıkayız. Yürgen'e kança dediniz? 41.000 yürgen kolası. Reduktör torun çıkayız ise diyebilirsiniz. Metanı bor, enerji akümülatör. Kanaya ki o torun. Kraski tozu. Avtomat karobka mı bu? Saka diski, balonu yap yenge. 41.000 yürgen. Kraske toza değildi. Bana 41.000. Avtomat karobka. Polik. Toksan tali temir metan. Zapaske balonu. Aki bunu neç pil dediniz aki? Neç pil dediniz bunu? 11.000 kamı bor. Variantke berilmeydi. Telefon numarı zayt var ya ki? 91'lik. 90'lik. 211. 0842. 2011 yılda işlep çıkarılırken Lasetti kraske toza dedi. Lekim yaptı da manlaka joyu var. Eğer yine bu orta cevabını korup olsam ayı tamam. Şimdi bu nakap olması gerek. Paysi bırakken hidrolika kondisyoner. Reduktör. Atlax. Bunlar normaldi. Mecik arpılt mı ki bu? Yürgen'e kança dediniz? Bir mas, ikinci payısı. Aki? Yürgen'e kança dediniz bunu? Orka... Tutma mı? Ha, buldu, buldu. Hop, hop, hop. Tuttu bağımı gelip de, eşiğini açmak ben. Aynen. Aki bu 100 tane yakın aki? Hop, zapaske balonu yok aken. Yok aken? Yok. Kime etti o dedi? Bana yok. Onu oğlum mu? İyi o. Bu oldu aki, ne iş belli yapsak? Geliştir bu etti. Yuhup kaldı mı kendin, sizden iş olmazsa kare yapsa. Bu geldi. Küçük ters bir yılda sotu vardı böyle abi. Aytı ya ki. Kamı boyan boğa mı ciddi? Boluşu mu? 7800'ye bir var yapsız. Variant gibi bir yapsın mı? Fakat nakliye. Telefon numarı zaten ya ki? 91'lik. 994. 97-60. 97-77. Sağ olun.
2011 yılda işlep çıkarılgen sarık Lacetti. Pozisyonu ne çakıyor bunu? Bir. Bir? Giralite kondisyoner. Motorda rasfot yok mu ki? Yok yok. Ne böldü mü abi? Vadi miydi siz mi? Vadi miydi biz. Assalamu aleyküm. Peki, assalamu aleyküm. Çarşın yapsın mı? Bu ne güzel. Aha. Kotta odarı yok mu maşına da ki? Ha? Kotta odarı yok mu? Yok yok. Balonlar normalde. Hadi oy. Motorda rasfot yok. Böldü hop bana yok. Yürgeni kaçı? 369 min. Hop, doğru etmişsiniz. Magnetofon işliği derken bunu? Evet. Bakın açıp koydum. Tegi oku bu geneken de bu hagi. Hop. Üstali mi bu? Üstali temir metan. Kani tegin açılık hagi. Ana zabaske balonu. Hop. Diskası yok hagi. Koy birası. Hop, aki keliştirip aytas, siz de sotamız aka. Op qatsak, sudra bir uramız. Keliştirip aytik, siz de sotamız. 6200 ozgin çekami bu. Yok, bo'ladi. Hop, bo'lishi uchun variantga berasiz. Variantga. Variantga berasizki, bir 3000 puli borga, bir 5-6 oygacha berasiz. 5-6 oygacha. Telefon nomeringiz? 91lik. 601 31 32. 31 32. 2018 yılda işlep çıkarılgen baklajon svet daha bu. Çok ko. Kraske katta dedik? 35%. 35% kraske, hop. Paysa ne için bundaki? Vay, isip gitken anı. İkinci paysa, hop. Bir trafikke. Benzin aken hake bu? Metan yok aken ha? Yap yan gidik. Yürgeni kança dedik? 19.000 yürgeni. Ket kome ya ki? Kraska 35% dedi. 2018 19.000 yürgen. Çok kosmet. İkinci payısı. Ake! Neç pül bu? 8.000 kama var. Variantı biraz mı? Fakat nakke telefon numarız. Neçili yendi? 91'li. Turist 91. 2'den oraya etti. Hop. 2017 yılda işler çıkan. Kraska tozama ki? Kança diyorsun bunu? 9.000 kambor. Ketip komuyor mu siz? Malumatını ait duruyor. 9.000 kambor. 17 diyken. Kraska tozuyken. Yaz ket oraya yaptı bana. Yengidik. Paysa ne çi bu haki? 2 euro seyken. Hani avtomat karopka. Yürgeni 51.000. 2 euro. Hani arkasını açıp koydum. Avtomat karopka. Kordili. Toksantalik. Zapas kevalonu yap yangi. Yarımga beraman demadi, egasi 7.5 ming beryapti. 9.000 ham o'tdi. Nomer zati beryapti. 491 17 0. 91lik 491 2 0 yetdi. Sog'ol. Aka, 2011 yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinamiz. Kraska nech foiz? Yo'q kraskasi. Yo'q. 17da mana bunaqa joyi bor, lekin. Kraska emas, lekin shunaqa joyi bor. Xo'p. Aka, pozitsiya 2 ga bu? 2 2 4 motor. Xo'p, 2 2 4 motor.
ki yuturman. Metani bor ekan? Metanimi? Propan yo'q. Propan. Yili necha aka buni? 11 aka. Buni nechmi? 4.5 deyapti, kam bor. Kraskasichi? Yo'q, toza kras. Yurgani qancha aka? 145 ming yurgan. Xo'p. Mana buki. Orqalari. Propan nechtalik aka? 60 talik. 60 talik. Zapasi bormi aka? Kelishtirib ayting aka, tezroq sotamiz. Kelishamiz buni. Qancha qilib berasiz? Kelishtirib qilmaysizmi? Bozor bo'ladi-da, bozor. Ayting, nech pul deyapsiz o'zi? 14.5 ming. Voy, bu qimmat aytyapsiz aka. 15-yildagini beryapti 14 mingga. Kelishtirib ayting aka, emasiz? 12 mingga berasiz. Bo'pti, u yoq 13.5 ming desa kam bor, a? U yoqini kelishasizlar. Variantga berasizmi yo'qmi? Variantga ham beriladi. 5000, 6000 puli borga? 10000. 10000 puli borga 1 yilga. 1 yilga variantga Captiva. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 527. 629. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Malibu obunachilarimiz iltimoslariga binoan maxsus ravishda taqdim etyapmiz. Mana shu Petno o'ng tomondagi eshikda ozgincha Petno bor ekan. Malibu pozitsiya 2. Bo'ldi aka. Metan o'rnatmaganmiz aka? Yo'q, dizel. Xo'p. Endi buni yurgani qancha endi aka? 62 ming yurgan. 62 ming yurgan. Xo'p. Balonlar yangi turadi. Necha edi bu aka? Diska balon necha edi? 17 mi? 18 masi? 62 ming yurgani. Mana 63 ming ekan. Pozitsiya 2. Mana orqalarini hozir ko'rsataman. Zapasi bormi aka? Zapas kerak, tushmagan aka. Yap yangi, bo'ldi. Aka, buni kelishtirib aytsangiz, tezroq sotib beramiz aka, xudo xolasa. 14.5 deyapsiz hamiz hozir. 14.5 ming kami bor. Xo'p. Variantga berasiz aka? Naqdga. Variantga berilmaydi demak. Mana shu yerda berdim. Aha. Bo'ldi, xo'p. Nomeringizni aytib bering aka. 90lik 143 90 46. Sog' bo'ling. Captiva so'ragan obunachilarimiz iltimoslariga binoan mana maxsus ravishda. Nechinchi yil dedingiz aka? 2011 aka. 2011. Paysi 2 mi bu? Ha, 2-3 qilingan. 2-3 qilingan. Bo'ldi. Metan o'rnatmaganmisiz? Propan. Propan. Nechtalik? 18. Kraska qatta aka? Uncha og'li kirillar. Kela oldi krilodi. Balon 20 mi bu? 22 mi bu? Diska balon mana ko'ryapsizlar. Nech pulligini endi bular? O'zingiz bilmaysiz. 2-3 qilingan bo'ldi. Uyani qancha edi aka? 29 ming yurgan. Kalta o'zami aka? Kalta yo'q ekanda. Bo'ldi, 109 ming yurgan, 2-3 qilingan deyaptilar. Bu lift ko'rdinglar. Qani aka, olamiz hatto. Zapas kavaloni ham bormi aka? Bor. Uyda. Uyda. Nechtalik dedingiz propanni? 48.
48 sallik. Endi aka buni kelishtirib aytasiz, tezroq sotamiz aka. Bo'lishini ayting. 13,5 ming kami bor deyapsiz. Variantga berasiz. Kelishaveramiz variantga. Variantga kelishaveramiz. Oldini yopib qo'ylik. Variantga endi qaraymiz-da mana aka, 7000 puli borga qanchaga berasiz? Qancha muddatga? Uzoq emas, 3-4 oyga beraman. 5 oy, 6 oy. 5 oyga ana bo'pti, 6 oy ana. 5 oyga 7000 puli borga Captiva 2011-yilda ishlab chiqarilgan cho'tli. Nomerni aytaing aka, qarang-da. 252 7. To'xtab turing aka. A sizga misol uchun Vohada variantga so'raganlarga berasizmi yo'qmi? Vohadagilarga ham beraveriz. Bitta O'zbekiston qaytida bo'lsa ham. O'zbekistondan bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi ana. Vohaliklar uchun yoki bo'lmasa bitta O'zbekiston respublikaning qaytidan bo'lsangiz ham murojaat qilishingiz mumkin. Nomeringizni endi ayting aka boshqacha. 93252 7376. Ismingiz nima aka? Rabbos. Rabbos akani avtomashina. Sog' bo'ling aka. 2013 dedingizmi? Kraska qanaqa dedik? Toza. Kraska toza. Mana bunaqa joylari bor-ku. Paysek ekan aka bu. Paysek ekan, konditsioner, gidravlika, Delcor akkumulyator. Benzin yuradimi bu? Benzin mashina yasin. Bo'ldi, qatdi. Rossiya ichkaridan. Hozir syomka qo'ying. Qanaqa mashina u? Qanaqa mashina? Captiva. Hozir syomka qo'yib aytam, gaplashamiz. Xo'p. 140 000. Olik. Yo'q. Hali tam yurib bo'ldi, orqamda yuribdi. Sal tarib qolgan ekan, mashinasi bor ekan. Shu mashinani qo'yib bering, idiomga kelayotgan ekan. Kim va nihoyat aytdi. Ana. 140 ming yurgan ekan, zapaska baloni ko'rdinglar. Metani yo'q. Aka, nech pul deyapsiz buni? O nechi kartmi? Qutdi bormi? Bor. Nechi kart? 5800 necha qimmat? To'xtab turing. Kelishtirib ayting aka, tezroq sotib beradi. 5800 kam bor. Kam bor. Kelishamiz. 5000 berasizmi? Yo'q, 5000. Nechi pulga bermadingiz o'zi? 5000. 5200 ga bermadingiz. Bo'ldi, xo'p. 5800 kam bor, variantga berasizmi? Naqdga telefon nomeringiz? 91. 91-lik 616 7570. Sağ olun. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Spark. Kraska tozami aka? Kraska tozami aka? Kraska toza. Paysa 2 ekan bu. Konditsioner, gidravlika, reduktor, enerji akkumulyator. 5 tonna to'g'risi bu holatda olib borish imkoni yo'q. Ma'lum miqdorda kanaldan obsko olmasam bo'lmaydi shekilli, chunki sog'liq tomonlama bir necha kundan buyon ancha muammo bor. Shu sababli vaqtincha sizlar bilan xayrlashib turaman shekilli. Bugun imkon bog'icha ko'proq avtomashinani sizlarga taqdim etaman. Kam bo'lib qolsa uzr so'rayman. To'g'ri tushunasizlar. Aka, nech pul dedingiz? 6000. 6500 ga egasi. Kami bor. Nech pul qildi bermadingiz aka? 5600 ga bermadingiz a? Hop. Variantga beryapsizmi? Sherik o'payib ketadimi? Faqat naqdga. Telefon nomeringizni aytib bering. Nechilik? 94. 94lik 384. 2:45. Sog' bo'ling. To'g'ri aytdingiz-a? Sog' bo'ling. 2012-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi kapot va krilo da qancha-qanchadan bor?
Payısı iki mi bu? Yok, 1 euro. 1 euro, reduktör, kondisyoner, hidrolika, enerji akümülatör, motoru. Ayrım akması mı? Uzunluk iken abi, asal olmalı. Diske ikinlik ya, diske koyulu ya. Diske koyulu ya? He, ikinlik kitabı bu, 1 euro abi. Yürgen'i kaç çekol? Çekol? 170 euro ya, çekolları bu. Vay, gazon. Avtomat karokkayı bu? He, 1 euro abi. Doğru gelsin de. 67 mi halas mı? Yetmiş altı mi yeken? 67 mi yavaş, 76 mi? İki airbag yeken. Avtomat karokka. Altmış beş tali ye. Zapaske valonu yapıyorum. Geliştirip ayetin tezir ol satılar. Ben tamam olmasa uzun satılıyorum. Yok, ben size verim akıllı. Değil mi? 5650. Ben şu biraz. 5650. Yeşer mi? Bir kadar saldı olsun. Variant kim bir orası? 5650 variant kim birler? 2,5 bin polis bosa. 6 ay geçi bir yapsın mı? 6 ay. 6 ay geçi bir yapsın mı? 6 ay halesiz 1 yıl geçer. Karayında? Voha tomonlardan yoki poytaxt Toshkentdan bo'lsa ham berasizmi? Faqat vodiydan bo'lsa. Faqat Anjondan. Anjondan, Farg'onadan bo'lsa-chi? Yo'q. Faqat Anjonliklar chiqishingiz mumkin, ruxsat bor ekan qolganlarga kiras. Telefon nomeringiz? 91. Nechchi yuzi? 991. Nechchiligi endi? 97. 97lik 991 67. 61 991 61 17. To'g'ri aytdimmi? Bozor. Ovozini bor shu, anaqada anaqa qilyapti. Mana qadrdon do'stlar, Vodiy media kanali obunachilarimiz bizga mana o'g'illari, o'zlari mana. Tog'am ismlaridami? Fosilbek. Vodiy media kanali obunachisi Fosilbek tog'am. Chet elda yaxshi yuribsizmi tog'a? Mana IMO orqali terdilarmi? IMO orqali. Mana siz syomka qilyapman, haligini chiqaramiz xudo xolasa. Albattangiga. Men ismim Izzatullo. Izzatullo aka mana o'g'illari. Tog'am telefon qildilar. Mana shu bolani ko'rib qolsang, telefon qilgin degan ekanlar. IMO orqali telefon bo'ldi hozir. IMO orqali telefon. Murojaat qilyapmiz. Charchamayapsiz ish qilib? Qalay bo'lyapti? Yaxshi bo'lyaptimi? O'zbekistonga salom. O'zbekistonga salom. Gap yo'q. Rossiyadagilarga alangali salom. Assalomjon jiyanimga spetsialni alohida salom. Vodiy mediaga omad. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashina kraska 15% dedilar. Mana do'stlar, to'g'risi hozir bugun biroz sog'lik tomonidan muammo bor. Shu sababli ko'proq avtomashina taqdim eta olmasam, xafa bo'lish yo'q. Keyingi videoroliklarda yanada ko'proq olishga harakat qilamiz. To'g'ri tushunsa, Delco akkumulyator, gidravlika, reduktor. Balonni yap yangi ekan, yangi ekan. Mana do'stlar, to'g'ri. Tejroq qilib kelaveradi. Turizni to'g'ri yotgan bo'lsa, ko'nglini o'zi. Aka motorda rasxot yo'qmi? 100 sarak ekan temir. Zapas kevalon, mana bu yollarda umuman chiroq joyi yo'q. Pulini qancha dedingiz aka? 5,5 ming kami bor. Variantga berasizmi? Faqat naqdga. 5,5 ming kami bor. 2006-yilda ishlab chiqarilgan 404 ming yurgan 15% kraska. Telefon nomeringiz? 258. Nechilik? 90. 90? 90li 258. 08. 85. Aka bozorsiz bersin. Charchamaydi. 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 rangi nima deyiladi bu aka? Baqlajon. Oson ha. Xo'sh, son stramblyor motorni rasxoti. Akkumulyator, gidravlika. Voy, isib ketganini. Qo'lni kuydiryapti aka, reduktor. Motorni rasxoti yo'qmi? Kraska nechi foiz? 100% mi?
Old kabut dem bara kena hadoy kanaka ki? Çehol. O magnetofon. İşledi magnetofon aka? Magnetofon işledi. Dokument kanaka ki? Joyda mı? Hop. Nistali bu? 80 tane. 80 tane temir metan. Zapas kevalonu bor har qali yomon emas. Kelishtirib ayting aka. Ayting. 4000 kam bor aka. 4000 kam bor. 1999 yilda ishlab chiqarilgan. Naqd pulga beradi. Nomer zaytvaring? 91. 91lik. 616 75 sabr. 2014 dedingiz aka? Bo'l. 480 yurgan, tozaga sepilgan. Tozaga sepilgan. Xo'p. Sons gibrid gidravlika reduktor bez konditsioner. Tozaga sepilgan, tagi qizil bo'lgan ekan. Arqa tomonda qa joyi bor. Salondan holat yaxshi. 186 000 dediniz mi? Ben duruyorum. Çekol poli. 200 bin doğru, 200 bin. Hop, 200 bin. Hadoi kanaka ki? Hadoi motoru hamle yok zor. Kamçılık yok, hiç kanaka. Biraz hot yok ha. Yüz tane mi bu? 90 tane, 5 tane. Ne oldu? Hop. Qani aka kelishtirib aytaylik tezroq sotaylik. Bu akaniki. Qani aka nechta bildiyapsiz? Buni 5600. Bo'lishi. Kami bor. Yo'q, yo'q, kami bor. Bo'lishimi? Nechta pul qildi bermadingiz? 5000. 5000 ga bermadi. 5100 ga bermadingiz. 5600 bo'lishi. 5500 ga berasiz, bo'lmasa. Variantga berasizmi yo'qmi? Variantga. Bo'ladi. Bo'ladiki 2500 pul borga 6 oyga. 2,5 minge Nexi 2 2014 yılında işler çıkarılıyor. Nomeri zayt verin aki. 91 91'lik 610 71 31. İsminiz ne aki? Tolkun Bey aki. Sağ olun. Gili. 2012 yılında işler çıkarılıyor. Kraskiyası. Katta. Kança joy endu? Kança joy? İki şapara. Şapalo. Bularda yok. Kondisyoner, lüks kondisyoner, Brolt motor, akkumulyator nomi, sezon, gidravlika, reduktor. Motori qanaqa aka, rasxot yo'qmi? Balonlari yaxshi. Motorda rasxot yo'qmi aka? Yo'q. Yurgani qancha dedingiz? 85000. Mejikar pultmi? Mejikarmi yo oddiymi? Mejikar pultmi? 85 000 xolos mi yo 185 000 mi aka? 85 000 xolos. Hop. 100 sali temir metan. Zapas kavaloni yap yangidek. Aka buni kelishtirib aytsak tezda sotamiz. Sal uzoqroq aytadigan bo'lsak, ko'pchilik telefon qilmasligi mumkin. Shuning uchun kelishtirib aytasiz, tezda sotib beramiz. 5800. 5800 kam bor? Yo'q. Bo'lishim, bo'lish. Bo'lishi, xo'p. Variantga beriladimi yo'qmi? Yo'q, yo'q, variantga yo'q. Faqat naqdga. Telefon nomerini aytib berasiz. 94. 94lik. 384 2 ta 45. 384 2 ta 45. 2009 yılda ishlab chiqarilgan Nexi 2. Mana bu. Bu qanaqa bu aka bu? Dons motor. Dons motor. Xo'p, akkumulyatori? Krastoy ekanda aka bu? Krastoy Dons. Bunda litsenziya bormi yo'qmi? Bor, hamma yo'q. Reduktor. Puli nechta deysiz aka? 4,5 million. Katta udar yo'qmi bunda? Ha? Katta udar yo'qmi? Oldida chekalta. Oldida? Hop. Yurgani qancha edi? 12 chexol polis. Hadoychi. Orqani ochib yuboraylik aka, mashinaning orqasini.
Voy bu, nima anaqada gap ketdi bu yerda? Men bo'ladi deb yulgan uchun. Balonlarni ko'rdingiz. Qani aka buni kelishtirib ayting, nech pul? 43 ga beramiz buni. 4300 dan jicha tushib berarsiz balkin. Ha? 100 beramiz. Kichib o'tadi. Xo'p, 4300. 4200 ga bo'lishi. Telefon nomeringiz? 91 lik. 601. 31-32 aka bozor izlaysan. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 kraska qanaqa? Toza. Toza. Hop, sonsramlar. Sunfox akkumulyator nomi gidravlika. Reduktor. Lux 5 kondisioner. Vodimeda. Sizlar hali qolgan bor ekan o'rtada. O'tiradi. Yangi kanalmi sizlar dedi. Uyani qancha aka? 131 ming. Bo'ldi, qo'yavering. Mana do'stlar. Bu yoqlar. Sekin oldik va Lux 5 kondisioner. Стали темр метан. На запаске баллоны. Фондары. Аки келиштырып айтын, тезро соты берели. 6700 кан бар. 2009-нчы елге чича кыммат айтыпсыз. Келиштырып айтын. Тезро сотамыз да. Келиштырып айтын. 6000 ga berasizmi? Qancha qildi bermadingiz aka? 6200 ga bermadingiz. Bo'ldi, xo'p. Variantga berasizmi yo'qmi aka? Faqat naqdga. 6200 ga berilmadi, 6700 kam bor deyapti. Telefon nomeringiz aka? Nechlik? 91 li 603 603 9900. Sog' bo'ling. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 kraska polni tozami? Toza. Hop. Mana do'stlar, Sonstrom Blur 2007 Atlanta akkumulyator prosoy ekan, reduktor. Motorni rasxoti yo'qmi? Hop, balonlar holati yaxshi. A'lo darajada. Hadoy qanaqaki? Yaxshi. Chexol, gazon, yurgan 373 ming, magnitofon. Rashid Xoliqov. Mana orqasini ochib qo'yaman. Ochilmayapti, aka? Ochildi, mana. Temir mi aka? Temir. 100 talaga bu. 100 tali temir metan. Shunga qilingan zapaska baloni. Aka kelishtirib aytasiz, tezroq sotamiz aka. Kelishtirib aytsangiz, tezroq sotib beramiz. Xudo xolasa. 6000 bordi. 6000 kam bordi. Nexia 1 da endi holati zo'r edi. Bo'ldi, xo'p. Endi u yog'ini kelishasizlar. Variantga berasizmi yo'qmi aka? Faqat naqd. Telefon nomeringiz? 94 to'rlik 432-92-11 432-92-11 ismingiz nima? Nurmuhammad aka, sog' bo'ling. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 tog'a kraskani qayerda dedingiz? Ha, krelani ichida bor. Krelani ichida. Ha, eshigida chizilganiga nomiga bir sulaycha. Ha, chizilganligi uchun ha? Mana balonni holatini ko'rdinglar, yaxshi. Yaxshi. Rasxot yo'q ha? Xo'p, mana. Soz gibrid, Atlanta akkumulyator, gidravlika, reduktor, Lux 5 kondisioner. Lux kondisioner. Kondisioner olib qo'yilgan. Hadoylar yaxshimi tog'a? Yurgani qancha yurdi? 365 ming. Yap yangi chiqqanlar, Leloning 17 teshini qotdi. Mana bu yog'i.
365 000. Salet temir metam ama tushib ketib qolyapti. Shuning uchun ko'rsatmadim. Zapaskasi bormi do'sto? Ha, bor. Kelishtirib ayting, tog'a tezda sotib beraylik. 5300 deyapmiz, necha o'tib beramiz? 5300 deyapmiz, hozircha o'tib beramiz, variantga beramiz to'g'ri. Faqat naqd pulga. 5300 kami bor. Telefon nomeringizni ayting, tog'a. 93lik. 445. 91-23. Tog'a, bozor bersin. Sog' bo'ling. Uydagilarga salom ayting. Charchamang. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 kraska, kapot va krilodan ozgincha qirilgan joyi bor ekan. Lux konteyner, Sons gibrid, Atlanta akkumulyator, gidravlika, reduktor. 16. Balonlar yangidek. Mana bu yog'i. Mana polik yurgani 40 000 yurgan ekan xolos. Qora Nexia tursa, qora kirorishda. Mana zapaska balon. Ano egasi. Aka nech pul dediz? O'yla be. Nexia'ni nech pul dediz aka? Desa 7000 tam olaman. 7000 ozgincha kam bor. Variantga berilarmi yo'q? Faqat naqd pulga. Telefon nomeringizni aytib oling bo'lsa. 99 29 29 29 29. Qaysi biri? 91. 91. 494. 494. 97. Bozoringlar bo'lsin. Sog' bo'ling. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Damas kraska tozami aka? Toza. Anaqa? O'sha yerda ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, motorlarda rasxot yo'q? Rasxot yo'q. Yurgani 127 000. Magnitofon ishlaydi-da? Ishlaydi, hamma yo'q. Ha, kiraga chiqamizmi yo'q? Yo'q, chiqmagansiz. Yurgan. Xo'p, qanaqa ishda? Firmaga. Ha, xo'p. 65 tali temir metan ekan-a? Nele nechta? 75-da. Qatta-qatgach? 89-da. Usta ko'rsa uyalib qolmaymiz-a? Qochib turasiz aka. 65 tali temir metan balon. Dokument kimi nomida endi bu? O'zimi tog'am nomida. Tog'ingiz nomida. O'tkazish muammo bo'lmaydimi xullas? Bo'ldi aka. Endi buni kelishtirib aytasiz, tezroq sotib beramiz. Yugdiga chaqirasiz keyin meni. 7200 cha kami bor, 7000 cha pastga beramiz. 7200 kam bor. 7000 ham cha tushib beramiz. Tushib berasiz. Variant kim berasiz? Yo'q, faqat. Bering 2 oyga bo'lsa ham, men pichimchi pul yetmaganga. O'zingizga naqd kerak, chunki boshqa narsaga. 7000 kam bor. Bo'ldi, nomeringizni aytib bering aka. 90 94 107 74 06 06. Sog' bo'ling. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz. Kraska nech foiz aka? Kraska petnolari bor. Petnolari bor. Mana do'stlar, balon. Hop, chexol nech foiz endi u kraskani qancha deylik? A chexol Leloni polik. Yurgan 321 000, magnitofon ishlaydi aka, AD sistema. Mana bu yoqlarga mana bunaqa qilib tortib qo'yishibdi. Hadoy qanaqa? Mos korobka begi joylar, javob. Moslarda ovoz yo'g'i? Kirada yurilmaydi. Hop, 65 tali temir metan. Rama xullas katta udar yo'qda. Yo'q umuman. Bo'ldi, xo'p. Kelishtirib aytasiz aka, tezda sotamiz. Oo, lukmi yo pukmi? Fason. Fason. Fason yo'q. Malodoy. Bo'ldi, xo'p. Qani, kelishtirib aytsangiz tezroq sotamiz aka. Ayting. 6000 lari berib yuboraman. 6000 dan jicha kami bor-a?
Necha kami bor? Keyin bu haligi Cobalt avtomashiningiz bo'lsa, mobodo bizda yapmiz, qo'shib beradigan Cobaltga bartel bo'ladi. Endi ustiga pul beriladi. Bu yo'qni kelishamiz. Nomeringizni aytib bering aka. Zapasi bormi yo'qmi? Zapasga balo. Bor. Bor. Aytaymi nomeringizni? Ayting. 97'lik 581 69 39 39 Lada Largus avtomashinasini so'ragan obunachilarimiz iltimoslariga binoan maxsus ravishda yap-yangi Lada Largus 2019 Cross. Endi buni tog'a akkumulyatorini nima deydi? Abiyoma. Nechili bo'ladi endi buni? Bular 1.6 motor bular. 1.6 motormi? 106 kuchiga ega. Mana, xo'p, konditsioner bor. Konditsioneri bor. Abyssorimiz bormi? Ha, bor. Xo'p. Balon nechidi? 5 ka balon. 16. 16. Yap yangi 19 yurgani qancha bo'ldi? 7000. Mana. 7000 yurdi xolos. Gap yo'q. Do'stlar. Qo'shmani qo'yib beraman. Metan petan u bu narsa o'rnatildimi yo'qmi? Yo'q, unaqa. Faqat benzin doziga. Ha. Zapasi bormi? Zapas kavaloni bormi yo'qmi? Albatta, zapas. Bor. Hamma narsasi bor-a? Qani kelishtirib ayting, tezroq sotaylik. 15 ming kami bor. Variantga beryapsizmi? Faqat naqd pulga? Xo'p bo'ladi, telefon nomeringizni ayting. Variantga berilmas ekan 15 ming kami bor. Nomer 93 lik. 693 693 0179. 2016-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Lada Largus. Kraska tozami aka? Toza, toza. Kraska toza, konditsionerli. Bular o'zi hammasi konditsionerli bo'ladimi? Shunaqa. Bo'ldi, xo'p. Kraska toza, balonlari holati mana, disk, balon yaxshi. Bular aka pozitsiyasi nechchi? Pozitsiya bo'ladi. Chexol, polik, yurgani qancha dedingiz? 83 ming. Bo'ldi, xo'p. Mashinaning orqasini ko'rsatib qo'yamiz. Zapasi bormi? Zapaska tagida bo'ladi bular. Metali bormi yo'qmi? Bor, bor, bor. Metal nechta? Propan, metal. Nechtali propan endi? 48 ta. 48 tali propan balon. Qani? Qattu propan shetdan? Bu zapaska asi ham bor-a? Aka kelishtirib aytasiz, tezroq sotib beramiz aka, xudo xolasa. Ayting. Bo'lishini ayting, tezda sotasiz. Kelishamiz. Qancha, nech pul deyapsiz? 13,5 ming deyapsiz. 13,5 ming kam bor, 16 ming. Ha, yili 16. Ha, 13,5 ming kam bor, bo'ldi. Nomeringizni ayting aka. Dokumenti joyida? Hamma joyida. O, nomer dering. Nomerni aytib yuboring aka. Telefon nomer 90 lik 544 69 40 6 sobun 1988-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Benz Universal degan ekan bu dizel. Ha, saralkaga yuradi. Xo'p, motor obyomlari qanaqa buni aka? Nechtali motor endi bu? 2 litrli aka, 5 tali poshna. 302 deyiladi. Xo'p, akkumulyator shuncha katta motorga eshitsinmi? Juda kichkina akkumulyatoru. Lekin yengilda yengil ishlaydi. Ha, agar nima bo'lsa, motorlari 5 ta salarkaga. Yo'g'i, 100 taga 5 ta. 5 ta. Gap yo'q. Qadovoy qanaqa motor chiqimi qarangda aka bu. Motor charchab qoldi deylik. Motor qatta qildiradi keyin. Bu ustaxonada qildiradi. Bo'laveradi, qilib beraveradi. Noyopmasmi bular? Yo'q, aka. Eng sodda mexanizm. Xo'p. Qadovoy qanaqa aka? Qadovlar rahmat yo'q aka bir. Aha. Qadovoy joy-joyda, o'rtacha hech qanaqa bir daqiqa. 15-yil. Xo'p. Aka, mavodi mana avtomashinangizga
mashinangizga nima deydi meton o'rnatmoqchi bo'lsa olgan odam bo'laveradi. Xo'p. Qo'yib yurishingiz kerak. Ana ortasini ochsangiz 35 tali. Qo'ponlarimiz bor ekan tabletka. Zudlik bilan sotiladi. Hamma yo'q ekan bilay. Zapaska. Ha, bo'ldi. Zapaska yo'qmi? Sotiladigan. Bo'ldi. 30 tali balachi. Qani aka kelishtirib aytingchi. Qizimcha kelinglar. Zudlik bilan sotiladi. Aka aka. 3,5 ming kam bor, variantga berasizmi yo'qmi? Kelishtirib ayting, qimmat aytyapti, 88 ekan yili. Kelishamiz, bo'ldi, 3200 beramiz. Undan ham necha tushasiz? Kelishamiz. Endi u yog'ini kelishasizlar, variantga bermaysiz, telefon nomeringizni ayting. Ayting. 94lik. 567. 5566. Sog' bo'ling. 2012-yilda ishlab chiqarilgan sariq Matiz. Kraska pul bular bo'lgan bo'ladi tagida katta odar ochib qo'ying aka aytdim men ocholmayapman deb 4 tali motor reduktor gidravlika konditsioner o telkor akkumulyator motorda rasxot yo'qmi aka yo'q balonlari ham yangi ekan hadoylari yaxshi chexol polik yurgani qancha? 239 ming 40 ming bo'lib qoldi deyapti. Bo'lgan narsa bu. Polik. Orqa ochiq ekan u. Chexollarini ko'rdinglar mana. Zo'r, mavchi gap bo'lishi mumkin emas. Oltmish besh tali aka bu. Zapas yo'qmi? Nech pul deyapsiz? 4000 kam bor. Nech pul qildi berishmadi, bermadingiz? 3,5 ming qilishyapti, bermadingiz? Xo'p, variantga berasizmi yo'qmi? Berilaveradi. 1,5 ming puli borga 6 oyga. 1,5 ming, 2 ming. 2 ming puli borga 6 oyga. Kelishaveramiz. Yo'q, uni kelishlar. Xullas, variantga beriladi. Nomeringizni ayting aka. 90lik. 269 84 40 8 aka bozoringiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan Matiz Best avtomashina kraska qayerda dedingiz? Kraska Trilloda bor. Petno. Qancha bor endi? Qayerdan qaytgacha? 1 qarz. 1 qarz joy. Xo'p. Narxlari endi kir bu. 4 tali motor, konditsioner, gidravlika, motorlari holati yaxshi shekilli, reduktor, delkor akkumulyator. Did demaydi, unaqa signal qo'yib qo'ygan ekansiz. Kuchliroq signal. Mech karpult. Xo'p, balon holati yaxshi. Xaridorlar yugurilti boshingiz atog'ida. Yurgani qancha dedingiz aka? 250 ming. Kaltozdami? Mana kal. Nikolar yamaqchilar yo'q, qachon yo'qsa degan. 271 ming bo'pti aka. Ko'rganingizgancha qolib chekilar mo'ljalda. Mana aka. Mashinani orqasini ochib qo'yamiz va hozir sekin sizlarga magnetofon ishlaydi aka. Kimni olasiz? Mastrojoraga sarf qilib tetasini olmaysiz. Yo'q, hormasiz. Qo'y deb aka, sotib olishda sotib agar ishda. Uchalasi sotib oldingizmi? Bo'ldi. Qaysi kanal orqali sotdingiz? Vodiy media kanali orqali 3ta sotdingiz. 50tadan 3ta sovg'a qilyapsizmi emasam? Ko'rishamiz, mayli, sog' bo'ling. Mana Vodiy media kanali orqali 3ta mashina sotibdi mana shu yigit. Rahmat aytib ketdi. Har qalay ba'zilar rahmatni ham nasiya qiladiki. Bu inson rahmat aytib ketdi, har qalay shuni o'zi bizga yaxshi kifoya. Qani kelishtirib ayting. Zapaska baloni yo'q ekan aka. Zapaskalar qo'yib beramiz. Qo'yib berasiz. 4300 ga beramiz. 4300 kami bor hozircha. 4,5 ming kami bor. 4300 ga beramiz. 4300 bo'lishimi? Variantga berasiz. Yo'q, yo'q. Bermaysiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 567. 567. 5566. 5566. Sog' bo'ling. 1996-yilda ishlab chiqarilgan Tico. Kraska nech foiz? 100% tashqarilari.
mehmon bo'ladi. Oching aka o'z. Motorni rasvod qanaqa aka? Rasvod yo'q. Yo'q. Xo'p, del ko'rakmi? 35 ta ekan. Balonlar ichi bo'l. Hadoylar o'rtacha. Xo'p, bo'ladi. Hadoylar o'rtacha. Dokument o'zingiz nomingizdami? O'zingiz nomingizdami dokument? Dokumentlar bejo bo'ladi. Polifon. Magnitofon yo'q. Mana do'stlar. Akam, orqasini ochaylik mashinani. Aha. Mana qadrdonlar, xohlasangiz bo'lsa, sizlar iltimosingizdagi har bitta avtomashinani chiqarishga harakat qilaman. Bugun epka chiqmadi, o'zbekcha yozmasam tushunmas shekilli degan bir ikkita obunachilarimiz bor. Sizning iltimosingizdagi avtomashina kamroq chiqsa yoki bo'lmasam chiqara olmasak, bu sizlarni iltimosingizlarni inobatga olmadik yoki xabarlilarni o'qimadik degan so'zmas. Faqat mana shu avtomashinalarni egalarini yo'llarga kelganimizda shunaqa avtomashinangizni internet bozoriga chiqarib beramiz degan taklifni bildirganimizda juda ham ko'p insonlardan, aksariyat insonlardan do'stlar bizga yo kerak emas, zeriktirib olishar ekan, 12:30 birlarda telefon qilishar ekan degan norozichilik bilan avtomashinasini chiqargisi kelmayapti juda ham ko'pchilik. Shu sababli agar sizga iltimosingizdagi avtomashina kamroq bo'lib qolsa yoki bo'lmasa chiqmay qolsa, bizlar ranjimaysizlar, keyingi mashina bozorlarida sizlarning iltimosingizni inobatga olib bajo keltirishga harakat qilamiz. Ayting aka, 1,5 ming kami bor. Bo'ldi. Kelishtirib ayting, qancha qilib berasiz bo'lishini. Rasxot yo'qmi? Rasxot yo'qmi? 1,5 ming kami bordi. Telefon nomeringizni aytib bering. 91li 479 79 89. Sağ bo'ling. 1997-yilda ishlab chiqarilgan Tico kraska polni. Hadoylari. Hadoylari qanaqa aka, hadoy? Xo'p. Motorda rasxot yo'qmi? Aka, motor qilinganmi yo'qmi? Motor qilingan, aka, rasxot yo'q. Xo'p, Atlanta akkumulyator 97 deyildi. Hadoylari, xo'p. Yaxshi bo'lsa. Mana bamoni do'stlar. Normadan yaxshiroq. Chexol Leonim. Chexollar normal. Zapaskasi yo'qmi aka? Zapasi yo'qmi buni? Zapasi beramiz. Xo'p, qilib berasiz. Xo'p. Mani kelishtirib ayting aka, tezroq sotaylik. Tezroq sotaylik. 1800 kam bor, garantiya ham berasiz. A? Misol uchun 1000 dollar puli borga qolganmi? Ha, bo'laradi. 700-800. Bo'ldi, 700-800 dollar puliz bo'lsa, mana Tico. Telefon nomeringiz qolgani qancha beradi? 6 oygacha berasizmi? Ana 6 oygacha variant. 94. To'rlik 567. 71-27. Sog' bo'ling. 1997-yilda ishlab chiqarilgan Tico kraska polni. Motor daras xot aka? Yo'q. Yo'q, aniq. Ha, aniq. Atlanta akkumulyator. Hadoyi? Zo'r hadoy. Do'stlar, balonlar eskiribroq qopdi. O'zgartirib yuborishingiz mumkin agar. O, magnitofon ishlaydimi aka buni? Magnitofon ishlaydimi? Xo'p, mashinani orqasini ochaylik. Zapasi bormi yo'qmi? Zapasi yo'q, deraman. Bo'ldi, xo'p. Mayli. Qani aka, bu nech pul deyapsiz? 1,5 ming kam bording? 1,5 ming. Bo'ldi, 1,5 ming kami bor. 97, hadoyi yaxshi, motorda rasxot yo'q, zapaska balon yo'q, balonlar sal eskirib qolgan.
Nomeringizni aytvoring aka. 4lik 567 7127. Sog' bo'ling. 1997-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Tiko. Mana do'stlar, qo'lni kraska albatta. Motor darasxot yo'q. Deyishyapti endi. Mabodo oladigan odam ko'nglingizga ma'qul kelgan bo'lsa, o'zingiz usta bilan kelib ko'rsatib, yoki bo'lmasa, oxirda mana telefon nomerini aytadi, hadoi yaxshi dedi. O'zingiz mayda chuti kamchiliklarni o'zingiz kelishib olishingiz mumkin. Biz asosan roza mayda chuti detallariga emas, asosan kerakli joylariga e'tibor qaratgan holatda sizlarga o'sha avtomashinani narx haqidagi ma'lumotni yetkazishga harakat qilyapmiz. Qani bu qancha? 1.5 ming kami bor. Endi aka kelishdi deb aytsangiz, tezroq qotamiz. Qancha qilib berasiz? Bo'lishini aytingchi bo'lsa. 1200 ham qilib berasiz. 1200 ham qilib beryapti mana. Naqd puli bo'lsa. Naqd puli bo'lsa. Nomerni aytib bering aka. 94. 4lik 567. 567 71 20. 71 20 7. 27. Xo'p. 2001-yilda ishlab chiqarilgan, mana holati boyagi ko'rsatgan Tiko'larimdan ko'ra birozgina yaxshiroq bo'lgan Tiko avtomashinasi. 2001-yilda ishlab chiqarilgan kraska. Kraskalari bor, endi chaqqa ko'chgan joyda sepilgan. Nechi foiz endi u? 2001 mana. Motorni rasxoti. Motor rasxoti yo'q. Yo'q, motor rasxoti. Qo'yganmiz, motor qilib qo'yganmiz. Motor o'zi yaxshi motor. Yaxshi deng. Xo'p. Saka diski, lekin yo balonlari ancha charchab qopti. Assalomu alaykum. Mana shu ichkarini ozgincha syomka qilib qo'yaman. Yurgani qancha edi endi? Tog'i buni? Yurgani zo'r emas. Shart emas, 2001 bo'lgandan keyin o'zi. Bular 5-6 ming bo'ladi. Winston. Mana chexol, polik yurganini so'ramayman, xo'p bo'ladi. Magnitofon ishlaydimi yo'qmi? Magnitofon. Audio sistemasi. Ha. Ochaylik orqasini. Dokument qanaqa endi buni, to'g'a? Qanday o'tirib beramiz? O'zimizni qarakter odamlar bor. Aha. Injoli qilyaptimi? Zapas yo'qmi, to'g'a? Bo'ldi, xo'p. Qani kelishtirib ayting, to'g'ri tezroq sotib beramiz. 2200 kami bor. Variantga ham berasiz. Yo'q, variant bermayman. Xo'p. Telefon nomeringiz 94lik 569 14 3470. 3470. 569 1800 ga bermadingiz. Qilishyapti. Bo'ldi, xo'p, qarang. Boshqatdan aytib oling nomerni. 569 3470. Nechiligidi? 94lik. 94lik. Sog' bo'ling. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Dolphin. Avtomashina kraska nech foiz aka? Toza. Toza. Yurgani qancha aka? 80 ming. 80 ming? Mana shu 2015 krediti bor. 2010 yil maksim bor aka. Kaltozdami? Bu ham krediti bor. Ikkala ham radiodan xabar. Do'stlar. Qirq olti, uch yuz o'ttiz to'qqiz. Yop holatda turmas ekan. Modelim bura oldi. To'xtalik gaz balon. Zapasi bormi yo'qmi aka? Zapasi bormi? Zapaska balon. Yo'q. Xo'p. Kelishtirib aytasiz, tezroq sotamiz aka. Ayting.
O'ylamay, so'radim biror kim? Ha, iye. Ayting. Mana sizni olmayapman, aka. Ne, rasik olasiz, deb. Yo'q, yo'q. Ayting. Yo'q, chiroyli. 7,5 ming kami bor, variantga beriladiki. Hali 4 ming puli borga variantga berasiz. 6 oycha, a? Variantga Donfin. 90 taliga nomerni aytib bering bo'ldi. 90 to'rlik. 383 383 383 33 to'g'ri aytdim, bozorchi bersin. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Labo. Aka, qatta dedingiz kraska etnom ko'rsating. Ashtida kraska bor ekan, ha? Xo'p. 18 yurgani qancha aka? 27 ming yap-yangi balon, xo'p. Meta o'rnatib qo'ygansiz. Molodes. No, magnitofon ishlaydimi? Bu o'zimizni O'zbekiston labosi. Qoplatib qo'ygansiz. Molodes. Zapasi bormi? Yo'q. Zapaska balonmi? Bor. 65 talimi bu? Uzunimi, kaltasimi bu? Uzunligi. Bo'ldi, xo'p. Kelishtirib ayting, tezroq hisoblaylik. 7800 kam bor. Mincha qimmat aytyapsiz. Yangi yozuvchi. Endi chichi kraska ham bor ekanda. Kelishtirib ayting. Yo'q, aniqlaymiz. Variantga berasiz. 6000 puli bo'lsa. 5000 puli bo'lsa deng, 5 oyga. Qani, necha oyga berasiz? 6000 puli bo'lsa 2-3 oyga beramiz. 6000 puli bo'lsa 2-3 oyga berasiz qolgan. Hop, nomerni aytib bering aka. 91 lik 603-96-36 sog'. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo kraska toza. Yurgani qancha aka? Konditsionerlik bular aka. Mana do'stlar, ma'lumotlar. Holati yaxshi. Mana bona. Bu aka mablag'i qizida bular, sida mablag'lar. Bo'ldi, xo'p. Mablag' buriladimi? Buriladi. Xo'p, assalomu alaykum. Akalar xormaydi. Aka charchimi? Assalomu alaykum. Kuzgina ham reklama qilamiz. Bo'ldi, albatta. Xo'p bo'ladi. Avval buni, keyin buni. Xo'p, konditsionerli aka bu. Konditsionerli mana do'stlar, yap-yangi. Aka, bu kelishtirib ayting, tezroq sotib beraylik aka. Bu aka saralkaga yuradi. Ayting bahosini. Kelishtirib aytsangiz tezroq sotamiz. 14,5 ming kami bor. Variantga ham berasiz? Kelishamizda. Variantga misol uchun 6-7 ming puli borga 6 oygacha beraverasiz. Beraveramiz. Ana variantga Kia Bongo. Nomeringiz aka? 90-lik 783 99 69 to'g'ri aytdimmi? Sog' bo'ling. 2008-yilda ishlab chiqarilgan mana Porter 2. Gazga o'tgan, metani bormi? Qancha o'zi yurgan? Qani to'g'ri? 200 qancha? 274 ming balonlar yaxshi. Konditsionerli. 278 ming bo'pti. Akam 4 ming oldinda ko'rgan ekan. Nechtali gaz aka? 65tadan 2ta. 65tali temir metan balondan 2ta. Zapaskasi yo'q ekan. Dokumenti qanaqa aka, bun dokument joydami? Xo'p. Kelishtirib ayting aka, tezroq sotaylik. Qancha? 10 9,5 ming. 9,5 mingga mana. Nomerni aytib berasiz aka? Variantga berayapsizmi?
Fakat naqd pulga 9.5 ming kam bor, endi kam bor deb yo'g'ini kelishasizlar. Aytavering nomerni aka. 93lik 418 15 79. 418 15 79. Sog' bo'ling.